O'zbekistonda ilk marotaba norasmiy va yashirin iqtisodiyotni baholash natijalari e'lon qilindi. Joriy yilning 6-avgust kuni Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida shu yo'nalishda olib borilgan ishlar yuzasidan hisobot berildi. O'zbekiston prezidentining tegishli qarori va farmoniga muvofiq mamlakatimizda ilk marotaba norasmiy va yashirin iqtisodiyotning oxirgi 3 yillik shakllangan natijalari baholandi. Bu yuzasidan statistika agentligi rahbariyati va xodimlari, xalqaro valyuta jamg'armasi ekspertlari, respublika vazirlik va idoralari hamda ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirokida o'tkazilgan matbuot anjumanida ma'lum qilindi. Qayd etilishicha, norasmiy iqtisodiyotda yaratilgan yalpi qo'shilgan qiymat hajmi 2023 yilda 26 trillion so'mni tashkil etgan. Bu ko'rsatkich amaldagi 297.3 trilliondan 323.3 trillion so'mga oshgan. Shundan xizmatlar sohasida 6.7 trillion, qurilish ishlari sohasida 14.3 trillion, sanoat tarmog'ida 4.9 trillion so'm qo'shimcha baholangan. Yashirin iqtisodiyotda yaratilgan yalpi qo'shilgan qiymat hajmi esa 2023 yilda 99.6 trillion so'mni tashkil etgan. Shundan xizmatlar sohasida 79.3 trillion, qurilish ishlari sohasida 8.1 trillion, sanoat tarmog'ida 12.3 trillion so'm qo'shilgan qiymat hajmlari baholangan. Yalpi ichki mahsulot hajmi 2023 yilda qo'shimcha 125.6 trillion so'mga oshgan va jami 1192.2 trillion so'mni tashkil etgan. Aholi jon boshiga esa yalpi ichki mahsulot hajmi qo'shimcha 3.4 million so'mga oshib, 32.7 million so'mga yetgan. Bu yo'nalishda, demak, birinchidan xalqaro valyuta jamg'armasining texnik ko'mak missiyalari jalb etildi. Ikkinchidan, demak, bevosita mana shu norasmiy va yashirin iqtisodiyotni baholash bo'yicha uslubiy nizom ishlab chiqildi. Uchinchidan, 2020 yilda Qashqadaryo viloyatida, 2021 yilda Namangan viloyatida, demak, korxona tashkilotlarining norasmiy yashirin faoliyatini baholash bo'yicha kuzatuvlar o'tkazildi. To'rtinchidan, demak, bevosita mana shu 2023 yil avgust oyida uy xo'jaliklarini, yashash va ovqatlanish, transport, madaniyat va ta'lim xizmatlariga xarajatlarini baholash bo'yicha, demak, kuzatuvlar o'tkazildi. Yuqorida o'tkazilgan kuzatuv natijalari hamda vazirlik va idoralarning ma'muriy ma'lumotlari asosida norasmiy yashirin iqtisodiyot hajmlari baholandi. Demak, shuni alohida ta'kidlash joizki, O'zbekiston tarixida ilk bora yashirin iqtisodiyotni baholashlar amalga oshirildi. Matbuot anjumanida ishtirok etgan xalqaro valyuta jamg'armasi eksperti Livanga Gaberishvili norasmiy va yashirin iqtisodiyotni baholash bo'yicha xalqaro tavsiyalar, xorijiy davlatlar tajribalari bilan o'rtoqlashdi. Shu bilan birgalikda O'zbekistonda norasmiy va yashirin iqtisodiyotni baholash natijalari xalqaro umum e'tirof etilgan uslubiyot va tavsiyalar asosida amalga oshirilganini ta'kidladi. Statistika agentligi vakillariga ko'ra, kelgusida O'zbekistonda norasmiy va yashirin iqtisodiyotni baholash uslubiyoti, undan foydalanilgan savolnomalar, dasturiy mahsulot va statistik kuzatuvlarni o'tkazish jarayonlari uzluksiz takomillashtirib boriladi va norasmiy hamda yashirin iqtisodiyot bo'yicha dinamika qatorlarini yuritish maqsadida har 5 yilda bir marotaba maxsus tanlanma statistika kuzatuvlari o'tkaziladi. Olib borilayotgan mazkur islohotlar davlat boshqaruvi organlari uchun iqtisodiyotni rejalashtirish, yanada yirik islohotlarni amalga oshirish jarayonlarida makroiqtisodiy ko'rsatkichlarni xalqaro darajada taqqoslash imkonini beradi. Matbuot anjumani yakunida ommaviy axborot vositalari xodimlarining mavzu yuzasidan yo'llagan savollariga javob berildi.